Bugun mening kayfiyatim shunchaki ajoyib. Nega bilasizlarmi? Chunki men bugun hali qishloqni ko'rishga ulgurganim yo'q. Bu o'g'lon yana qayerdan kelyapti axir? Menimcha taxmin qilyapman. Hozir o'ldirasan-ku meni. Qishloqqa hozir sen yo'qliging men xursand bo'lib turdim. Hammasidan rasvo qilding. Aqldan rozdimi? Nega uyingni obsidianga 1 aprel. Qanaqa 1 aprel, qishloq? Sen ustimdan kulyapsanmi? 1 aprel bu shu yoqqasi. Boshini 1 aprelni kutayotgandim. Hech kelsa davya. Bilasanmi, qishloq, sen meni jonimga tegding. Rostini aytyapman, yo'q bo'l meni qishlog'imdan. Uyimni ham yo'q qilyapsan. Sen faqat asab buzishni bilasan, yaramas. Asab chiqsa aql ketadi, o'zingni bos. Yo'q, qishloqqa, men rostdan aytyapman. Sen shunday asabimni buzib yubording. Sen borligingdan beri har kuni qayerdir portlaydi, har kuni nimadir bo'ladi. Shunchaki ket bu qishloqdan yoki men ketaman. Nima? Sen rostdan bu qishloqdan ketishimni xohlaysanmi? Ha, shuni xohlayman. Judayam kulgili, kuldi, yetadi, bo'ldi. Hazillik tugadimi? Yo'q, qishloqqa, men hazillashmayapman. Ket bu yerdan, narsalaringni yig'ishtir. Jiddiy gapirayotganga o'xshaysan. Bilasanmi nima? Meni ham jonimga tegdi bu qishloq. Ketaman. Jonga tegdi. Bitta hazilni ko'tara olmaydigan do'st kimga kerak? O'zimga yaxshiroq do'stlar topaman, tushundingmi? Ha, bu ishing bilan meni ham juda ham xursand qilarding. Hamma narsalaringni olda ket. Nima, sen rostdan ketyapsanmi? Ha, ketaman, yo'qol. Ha, to'g'ri, yo'qol bu yerdan. Bo'ldi. Endi meni hayotim o'zgaradi. Mana shunday, vop, daraxt ham tayyor. Ajoyib rasm chiqdi, men sizlarga aytsam. Bilasizlarmi nima, qishloqsiz yashash shunchaki mazza ekan. Lekin mazza qilib yuboryapman. Faqat bir tarafdan mendan ko'payib o'tdi. Juda ham qo'pollik qilib yubordim. Menimcha kechirim so'rash kerak. U qaytgan bo'lsa ham kerak. Har doim mana shunaqa ketdim deb qaytib keladi. Aniq qaytib kelgan bo'lish kerak. Hozir kirib shuning uchun kechirim so'rayman. Hoy, qishloqi, qayerdasan? Qaytib keldingmi? Qaytib kelgan bo'lishi kerak edi. Ov, qaytib kelmabdi-ku. Sandig'ini ko'raychi, bu yerda ham hech narsa yo'q. G'alati. U allaqachon qaytib kelgan bo'lishi kerak edi. Doim mana shunaqa urush chiqqandan keyin ketib qolib qaytib kelardi. Eh, men esa undan kechirim so'ramoqchi edim. Umid qilamanki, biror xil muammoga uchramagan bechora. Voy la'nati, shu yerda ekansan-ku, men esa sen qaytib kelmadingmi deb qo'rqib ketibman. Yo'q, Artem, men bu yerga qasos olish uchun qaytdim, bilib qo'y. Nima? Qanaqa qasos? Men sendan kechirim so'ramoqchi edim. Endi kech, Artem. Ne kech bo'larkan? Mana shu yerda turibsan-ku. Meni kechir. Nega kreativga o'tding? Agar menga bu qishloqda joy bo'lmasa, bu qishloq ham bo'lmasligi kerak degan qarorga keldim. Tushunmadim. Yerni kovla. Nimalar deyapsan? Nega yerni kovlashim kerak? Men nima? TNTmi? O, bu yerda menimcha juda ham ko'p borga o'xshaydi. Aynan, bitta noto'g'ri harakat va bu qishloq osmonlarga uchadi. Bu yerda qanchalik ko'p TNT bor? Qishlog'ingni ikki marta kosmosga chiqarishga yetadi. Yo'q, sen bunday qilmasliging kerak. Yo'q, men buni qilaman. Yo'q, men bu qishloqni shunchaki portlatishga qo'ymayman. Yaxshisi o'zim hammasini To'xta, agar chatda "Arti kreativga o'tdi" degan so'z chiqsa, shu zahoti hamma joyni portlataman. Ishonaver, meni to'xtatishga ulgurmaysan. Ha, redstone blokni yerga qo'yish tezroq bo'ladi. Unda nima qilishimni xohlaysan? Orqangga qara, xolos. Nega? U yerda nimadir bormi? Nima? Tushunib turganingdek, sen shu olmos izini poyganing eng tepasiga chiqishing kerak. Va buni qilish uchun senda 5 ta imkoniyat bor. Tushunarli. Va shunda sen qishloqni tinch qo'yasanmi? O'ylab ko'raman. Nega 5 ta imkoniyat, bitta emas? Bittada chiqolmasligi aniqda. Qishloqi, sen menga past baho berayotganga o'xshaysan. Menimcha esa g'irt teskarisi bo'lyapti. Ay, la'nati, bu yerda sakrab bo'lmasmidi? Bir qator yo'qligini ko'rgandim, lekin sakrab o'ta olaman deb o'ylabman. Lekin buni iloji yo'q ekan. To'rtta imkoniyating qoldi, e'tiboring uchun. Ha, endi ehtiyotroq bo'laman. Hali tepada seni boss kutyapti. Huh, mayli, davom etish kerak. To'rttagina jonim qoldi. Bu esa nimaligini men bilaman. Bu TNT run topdimmi? Ha, nima ham bo'lardi yana? Fantaziyang yo'q-ku seni. Qishlog'ingni portlashini ko'rmoqchimisan? Yo'q. Unda hazillashma. Huh, men bu yerdan aniq o'ta olaman. Vop, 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 vop. Hada, men shu yerdaman. Bu umuman qiyin bo'lgani yo'q. Keyingi bosqichga o'tmamasam. Ha, shusiz ham keyingi bosqichga o'taman. Buncha shoshilasan nima? Bu yerda qulf bor ekan-ku, qanday kod bo'lishi mumkin axir? Men buni qayerdan bilishim kerak? Odam degan. Sal e'tiborliroq bo'ladi odam. Yaramas qishloqi. Seni urban bo'lmaydi, yaramas. Mayli, bu muammo emas. Bu yerdan bir marta o'tdimmi, demak ikkinchi marta ham o'taman. Tayyor. Parol menda tayyor. Sen nima qilyapsan? Qiyinlashtiryapman. Nima bo'lardi? Tezroq o'tmasang umuman o'tmaydigan qilib qo'yaman. Paroling ham ajoyib ekan-ku. 1991 O'zbekiston mustaqil bo'lgan yil-ku bu. Tasodif. 1991-yil 31-avgust kuni O'zbekiston o'z mustaqilligini e'lon qilgan. 1-sentyabr esa mustaqillik kuni deb hisoblanadi. Voy la'nati, boshqa tugmani bosib yubordim. Chalg'imaslik kerak edi. G'alabaga imkoniyatlarim yanada kamaydi. O'zi sog' joyi qolmagan, sen yana nima balolar qilyapsan? Yana yiqilay dedi. Qishloq qanchalik chiroyli portlashini ko'rmoqchiman-da. Ishonaver, sen bugun buni ko'rmaysan. Xo'sh, yo'l ham ochildi. Endi davom etsak ham bo'ladi. Voy, qo'rqib ketibman. Bu yana nima balo bo'ldi? Lazer! Sening ishonching komilmi o'zi bu yerdan tirik o'tish mumkinligiga? Yo'q. Qanchalik yaxshi o'tsam ham kamida ikkita joy ketadiganga o'xshaydi. Men tirik qolmayman-ku tepagacha. Ha, nima? Nega bo'lmasam 5 ta jon berdim sen pachoqqa. Mayli, fikrni bir joyga jamlab o'tish kerak. Yo'q, oxirigacha o'tishning iloji yo'q. Men ushlab otib turaman. Buni ham o'ylagandim o'zi. Xo'sh, ikkitaligidan qanday o'tish mumkin? Mana bu yerdan to'g'rimi? Voy, o'lay dedim. Eh, tirik qolding. Men ushla. Menimcha bu lazerli bosqichda o'lmasdan ham meni xato qilishga atigi bittagina imkoniyatim qoldi. Ajoyib. O, menimcha bu uskuna jonni to'ldirish uchun, to'g'rimi? Lekin meni hozir jonim to'ldi. Mayli, davom etamiz. Xo'sh, qani sakradik. Menimcha uddalayman. O, atigi bittagina jonim ketdi. Ajoyib. Agar har safar mana shunday to'g'ri sakraydigan bo'lsam, voy, la'nati. Ye, bu yerda ikkitasi kesishgan-ku. Bu yerdan o'tib bo'lmaydi. Bo'ladi, bo'ladi. Yoki yo'q. Endi boshqa menda xato qilishga imkoniyat yo'q. Xuddi hardkorda o'ynayapman desam ham bo'ladi. Xo'sh, bu yerdan endi qanday o'taman? Menimcha menda g'oya bor, shunaqa qilish mumkinmidi? Mumkin, mumkin. Oxirgi lazerdan tirik o'tsam kifoya. Hop, tirik qoldim. Bittagina jonim qoldi lekin. Qanday qo'rganimdan tirik o'taman hali eng qiyinlari oldinda bo'lsa kerak. Bu esa labirintga o'xshayapti. Mayli, labirint unchalik ham xavfli bo'lmasligi kerak. Hech bo'lmasa shu yerda o'lmayman aniq. Aytgancha, dunyodagi eng katta labirint qaysi ekanligini eshitganmisiz? Qaytib chiqdikmi? G'alati. Mayli, yana bir bor urinib ko'ramiz. Dunyodagi eng katta labirint bu Mason labirinti hisoblanadi. U Italiyada joylashgan bo'lib, uzunligi 3 kilometrdan oshiq va bu ham yetmaganiga u oddiy devordan emas, butunlay bambukdan qurilgan. O, bu labirintlar ustasi bo'lib ketay, bunchalik murakkab qurding. Ha, ana uzunlarga qarab borsam bo'ladi. Demak, aniq chiqish bu yerda yoki bu yerdamikin? Ha, menimcha to'g'ri ketyapman. Qayerda qolding mana? Yo'q. Mana bu devorning orqasida yo'q. Mana bu devorning orqasida. Wo, topdim. Fire door, olovli devor. Bu nimani anglatarkin-a? Hozir bilib olasan. Ha, savollar qolmadi. Umuman olganda bu yerda hammasi oson. Shunchaki tepaga lavaga teginmasdan chiqish kerak. Oson, oson. Chiqcha ko'raylik. Qishloqqa sen rostdan ham yaxshiroq narsa o'ylab topa olmadingmi? 3 ta lava qo'yib qo'ydingmi? Bundan chiqish umuman muammo bo'lmaydi. Shunchaki mana bundaysiga sekingina harakatlansak hech qanaqasiga bu muammo bo'lmasligi kerak. Va ora-orada mana shunday tegib ketadi-yu, lekin bu unchalik ham qo'rqinchli emas. Deyarli jon olmayapti. Ozginagina qoldi va marra meniki. Wow. Bular yana kimlar bo'ldi? Qor bolalarmi? Tanish, bular meni sodiq yordamchilarim. Nima? Qor bolalarmi? Ular hech zamonda xavfli bo'larmidi? Qurol ishlab olgani bilan otishni bilmaydi. Bilarkan. Xo'sh, yoqimtoy qor bolalarmikan? Ha, juda ham yoqimtoy. Bu sandiqda esa, wow, bularni men olaman. Terminatorga aylandim-ku. Bu ko'k go'sht nima qilishini bilaman, u bir soniyada yeyiladi. Bular ham seni qutqarib qola olmasligi mumkin. Bittagina joning qolgan. Xavotir olma, men hammasini uddalayman. Xo'sh, qurbonlar, ikkinchi raundga tayyormisizlar? Faqat undan oldin ovqat yeb olaman va jangga qani yomg'ir, hammangni yo'q qilaman. Ha, endi bo'lmayaptimi? Shunaqa aslahalar bilan sizlarni yo'q qilish shunchaki maroqli. His qilyapsizlarmi qurolimni kuchini? Hammangni parchalab tashlayman. Qani bo'ldimi? Shu xolosmida? Sen ikkalang qolding xolos. Mana senlarga hammangni parchalayman. Xo'sh. Ha, nima deysizlar? Nimadir deyapsizlarmi? Nimadir urmoqchi bo'lyapsizlarmi? Yarimtagina jonim ketdi xolos. Sen hali xursand bo'lma, keyingi topshiriqdan Aslixanga ham qutqarib qolmaydi. Tushunmadim, buni ochib bo'lmayapti-ku. Qanday ochish kerak buni? Balki parchalash kerakdir, a? Xo'sh, menimcha bu befoyda. Hattoki minigun ham olmosni parchalay olmaydi. Lekin 4 dona so'z qalbni parchalashga yetadi. Kechirim so'radim-ku. O, mana bu yerda dastak bor ekan-ku. Bo'ldi, tushunarli. Bu yerdan qanday chiqish? Qani eshik ochil. Ochildi. Xo'sh, bu yerdan qanday o'tish kerak? Tushunishim bo'yicha bular meni pastga itarib yuborishga harakat qiladi. Sal qolsa ketib yuborardim. Menimcha yerga qulasam, hatto bu aslahalar ham meni saqlab qolmaydi. Bu yerdan o'tish uchun menda g'oya bor. Shunchaki yugurish kerak. Yugurdik, yugurdik. Voy, yiqilib ketaman-ku. Hozir qani, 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 qani. Nima, do'rbozmisan sen? Ozginagina qoldi, qani. Huh, o'tdim. Lekin yiqilib tushishimga oz qoldi. Meni endi bo'z kutayotganga o'xshaydi. Iloyim oxirgi joningni sug'urib olsin. Qoch yo'limdan. Hozir seni bossingga ko'rsatib qo'yaman. Haqiqiy jang qanaqa bo'lishini. O, gigant zombi. Seni hozir parchalab tashlayman. Qani, mana bu yerda berkinish kerakmi? Berkinib otamiz. Qani, bu bossing juda ham kuchsiz shekilli. Menimcha 4-5 ta o'qimga ham bormaydi. Kuchliroq boss qo'ymaysanmi? Sharmanda qildi-yu, shuncha umidim bor edi undan. Kachkaman deyuvdi. Xo'sh, qishlog'im, men seni zinapoyangni butunlay o'tdim. Endi bo'lsa va'dangni bajar. Yaxshi. Xo'sh, qishlog'i, tezroq yer tagidagi TNTlarni yo'q qil, hamma yer portlab ketmasidan. Eh, shuncha TNT chiroyli portlasa kerak. Portlatishda xayoling ham keltirmas. Sen bularni hammasini tozalashing kerak. Bilasanmi nima? Men o'ylab ko'raman degandim. Yo, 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 unaqa qilma. Bye bye. Sen nima aqldan ozdingmi? Qoch!